Bavariya Bayer o'yinini ko'p tahlil qilgan sochim qalay? Shanba oqshomini bezaydigan o'yin. Mallorca hamda Barcelona jamoalari o'rtasidagi bahs. Mallorcani Realni mag'lub etganligini bot-bot aytib o'tdik. Bu endi fakt emas, chunki Barcelonaning kayfiyati zo'r. Barcelonada chiqqan o'sha xabar o'z tasdig'ini topmadi. Ya'ni Barcelona heyterlari, Messi heyterlari vaqtincha xursand bo'lib turishdi, chunki Leo mashg'ulotlarga kirish bilan birgalikda ushbu jamoaning ichkarisida ko'p muammolar bo'lganligi ta'kidlangan edi. Hali ham bor muammolar, inkor qilib bo'lmaydi, lekin Mallorca yutqazib qo'yadigan darajadagi muammolar emas. Real hamda Eibar jamoalar o'rtasidagi uchrashuv haqida ortiqcha gapning hojati yo'q, chunki u yerda favorit aniq, buning ustiga Real uyida o'ynaydi va uyiki Di Stefano o'yingohi Santiago Bernabeu o'yingohiga qaraganda Real futbolchilariga yaxshiroq maysasi, u yerda ko'proq jamoa mashg'uloti o'yinlarini o'tkazadi va mashg'ulotda o'rganib qolgan maydonida Real nimalar qilib yuborishi mumkin. Shuning uchun Barcelona hamda Real Madridning restarti kutilganidek g'alaba bilan yakunlansa kerak deb o'ylayapman. Agarda sensatsiya bo'lsa, endi bilmadim.